Ha bo'ldi, bemalol kelaversin. Ya bu nima deganingiz, ne xijolat bo'lasizlar? Begona emas-ku, o'zimmi ukam bo'lsa. Voy, hayxotda hovlida, bemalol kelaversin, joy bor. Hech kimga xalal bermaydi. Ha, bo'ldi. Xo'p, bemalol kelaversin. Bo'pti, mayli. Xo'p, hammaga salom aytinglar. Mayli. Kim kelayotgan ekan? Ukam o'qishga kiribdi ekan. Endi bir muddat biz bilan turib o'qishini bitirib oladi-da. Yo'q, zo'r-ku. Anaqa adasi shu ukangizlar biza bilan emas, yotoqxonada bolalar bilan tursa bo'lmaydimi? Va senga 10 ta xonali uy yetmayaptimi? Ha? Sig'mayapsanmi? Bu hayxotda hovli bo'lsa, uni senga nima zarari tegadi? Keladi, o'qishiga boradi, yana qaytib keladi. Ish topsa ishga boradi, yana qaytib keladi. Yotoqxonada 5 begonalarni oldiga qo'yib qo'yishim kerak men ukamni. Ha? Hozir nima ko'p? Qattagi qasang'ili ko'p. Ukamni shundoq bitta joyga yotoqxonaga yotqizsam, atrofidagi insonlarni bilmayman qanaqaligini. Odamlarni atrofidagilar buzadi. O'zimni oldimda bo'lsa, nazoratimda bo'ladi. Unisiga shaharda hayxotda akasini hovlisi bo'lib turib, ko'cha tentirab, yotoqxona yuradimi endi? Xullas, ko'p gapirmaginda, bitta xonani beramiz. Ertalab men bilan birga chiqib ketadi o'qishiga. Keyin o'zi kun davomida o'qishini bitirib keladi. Senga zarari tegmaydi. Ortiqcha gap qilmagin, tushundingmi? Tushunarli adasi. Bismillah. Qani, ukam ke. Ke, ne tortinasan? Ke. Xullas, keyin bilan maslahatlashgan holda senga mana bu bittagi 2 xonali uyni beramiz. Bemalol kirasan, o'sha yerda yotib darsingni ham qilasan, o'qishingni ham qilasan, nima ishing bo'lsa o'sha senga. Tushundingmi? Tushundim. Qani narsalaring? Mana shunda o'g'limmi hozir? Hay, bor, tezroq olib kel. Onasi, choy-poy tayyorla, keldi ukam. Yanga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Abid qilishga bir narsa bormi? Usbet qilmagan edim. Ozgina ishlarim bor edi. O'zingizga nimadir tayyorlab yeb olarsiz. Shunaqa deng. Mayli yanga. Ha, aytgancha yeb bo'lganingizdan keyin dasturxonlarni yig'ib, idishlarni ham yuvib qo'ying. Tushundingizmi? Xo'p. O'zing tayyorlab yesang o'lasanmi? Maqolsa? Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ne kosa to'g'onlarni yuvyapsan? Abid qildim, shuning uchun pastga yuvib qo'ydim. Keyin yuvmadimmi? Abedingni hech bo'lmasa tayyorlab berdimmi? O'zing qildingmi uni ham? Husnora! Ya qo'yavering aka. Ey, jim turgan. Husnora! Ha, yana nima bo'ldi? Nima bu ahvol? Ne bu kosa to'g'onni yuvyapti? Voy Beknazar, qachon keldingiz? Aytmaysizmi? Birga ovqatlanardik. Ko'rmay qolma adasi. Menga qara, ko'rmay qolman degan gapingni qilmagin bu yerda. Qanaqa ko'rmasliging mumkin? Uyga odam keladi bilmaysanmi? Ovqat qilib berishga qilib bermabsan, hech bo'lmasa farosatingni ishlatib turib, men kosa to'g'larni o'zing yuvib qo'ysang o'lasanmi? Voy aytayapman-ku, ko'rmay qoldim deb. Bor. Onangga kirib darsingni qilgan. Xo'p. Yaxshi.
Farosating bormi sani? Ha? Men buni o'zing yuvib qo'ygan hech bo'lmasa, keyingi safar ukamga ovqatini tayyor qilib bergan. Sen bu uyda ayol kishimisan o'zi? U mehmonga ham mashina ish qiladimi, ahmoq? Kallangni ishlatib ish qilmaysanmi? Mehmon? Qanaqa mehmon? 4 oydan beri biz bilan yashayaptilar-ku. Senga nima farqi bor? Uyda mehmon baribir, tushunmaysanmi? Ayol kishi bo'lib turib, men bitta kosa tovoqlarni yuvib yurish kerak emas erkak kishi. Mana shuni yuvib qo'ysam qutulamanmi? Yuvib qo'y, vaqtida yuvish kerak edi shuni. Befarosat. Allo, assalomu alaykum aya. Yaxshimisiz? Ha, zo'r, yaxshi. O'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ha, hamma zo'r. Ha, yaxshi. Aya, sizdan anaqa so'ramoqchi edim. Assalomu alaykum, aya yaxshimisiz? Salomatmisiz? Ha, Xudoga shukr, rahmat, yaxshiman. Dadam yaxshimilar? Ha, joningiz omon bo'lsin. Hayya, nimaga qiynaydi bu? Yuribdi-da sekin-sekin o'qib. Ha, xavotir olmang, o'zim ko'z quloq bo'lib turibman bunga. Yo'q, hammasi joyida, xavotir olmanglar. Bo'ldi, hal bir ikkita ishlarim bor, o'shalarni bitirib olay, nasib qilsa o'tamiz bir. Hammamiz. Bo'pti, xo'p. Dadamga salom ayting. Mayli, xo'p. Bo'pti, ayajon. Mayli. Ne pul so'ramoqchi bo'lding? Kontrakt to'lashga kerak bo'ldi. Sen erkak kishisan-da. O'g'il bola balog'atga yetgandan keyin uydagilardan iloji boricha pul olmasligi kerak. Uyga olib kirish kerak. Ota-onam shundoq ham sen bilan meni katta qilaman deb ancha qiynalishgan. Seni o'qishga kirganingda juda ham xursand bo'lishdi. Lekin shu o'qishga kirgungacha ham ancha qiynalganini men bilaman. Seni boshqa men ota-onamdan pul so'raganingni eshitmay tushundingmi? Xo'p. Ota-onamga faqat hol-ahvol so'rab telefon qilgan. Nima kerak bo'lsa mendan so'ra, sharoitim bo'lsa beraman. Bo'lmasa sabr qilsang topiladi o'sha pul. Nech pul kontrakting? 12 million. Ha. Men buni olganda yarim yilligini to'lagan. Qolgan yarim yillik pulini bir pul tushganda nasib qilsa to'lab yuboramiz. Rahmat. Mashinani olib kirib qo'y. Xo'p. Adasi, tortmaydagi $500 qani? Bitta joyga ketdi-da. Qayerga ketadi? Aytib turibman, u bitta joyga ketdi, Husnora. Qayerga ketadi? Axir u pulga magnitni olib bermoqchi edingiz-ku. Keyingi safar olib beraman, xo'p? Keyingi oyligimdan pul tushsa, men senga olib beraman o'sha tillayni. Hozir ukamni kontraktiga to'lash kerak ekan. Srochni to'lamasa, pena tug'ib yuborar ekan. Kontrakt? Yana qanaqa kontrakt? O'zi bizning uyimizda yashayotgani yetmaydimi? Endi men Uchrovozingni bunaqa gapingni qilmagan. Tushundingmi? Men boshqa bunaqa gaplaringni eshitmay. Men senga aytdim, tillayni olib beraman dedim, olib bermayman demadim. Olib beraman keyingi safar. Ozgina kutib tur, sabr qilib. Yaxshi. Tilla yesin seni. Beknazar, nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum. Bu bekor o'tirgandan ko'ra ko'chaga chiqib ish-pish qidirsangiz bo'lmaydimi? Katta bolasiz. Toza bizga yukingizni ortib oldingiz. Ovqat demassiz, kvartira demassiz. Hattochi kontraktingizni ham akangizga to'latyapsiz-da. Menga tillaga degan pullarini sizni kontraktingizga to'lab yuboribdilar. Uyalmaysizmi? Yosh bola emassiz, endi katta bolasiz. O'zingiz eplasangiz bo'ladi. Akangiz bersalar indamay olaverdingizmi siz ham? Akam uydagilardan pul so'raman. Pul kerak bo'lsa mendan so'radigandi. O'zi berdi. Bersa siz ham indamay olavergansiz, sizga ham yoqib tushgan. Bo'pti, sizga gapirgandan foyda yo'q. Chiqing xonangizga, hali ovqat ham qilishim kerak.
Hay, telefoning nimaga o'chiq? Soat 12 bo'ldi, qayerda yurganini ham bilmayman. Voy, namuncha xavotir olasiz, keladi, yurgandirda o'rtoqlari bilan sang'ib. Qaysi o'rtoqlar o'sha? Taniysanmi, bilasanmi? Voy, vahima qilurmasangiz-chi. Xavotir olaman-da ukam bo'lgandan keyin. Ukangiz yosh bola emasli. Bunchalik xavotir olishi keragi yo'q. Hozir kelib qoladi, voy, vahima qilurmasangiz-chi. Boshimni aylantirib yubordingiz. Bu odam bu yoqqa yurilmasdan o'tirsangiz-chi, keladi hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerda yuruvding? Ko'chada. 12 bo'ldi soat, qayerda yuribsan? Bo'sh vaqtimda ishlab ozgina pul topadigandim. Ho. Senga pul kerak bo'lsa, mendan so'ra deganman. Ha? Nimaga telefoning o'chiq? Yo nimadirga yetmayaptimi? Bir og'iz telefon qilib qo'yib, qayerdaligini aytib qo'ysang o'lasanmi? Adoy tomon qilding-ku meni. Telefonim zaryadkasi tugagandi, shunga o'chib qoldim. Mardigorchilik qildingmi? Gapir. Akani uyda ishlab bor ekan, o'shanga qarashib oldim. Sizga og'irligim tushmasin degandim. Men bu ishlagan pulim aka. Menga bergan pullaringizdan minus qilasiz. Buni o'zingni halol peshona teringga topgan pulingni o'zingni kamchiliklaringga ishlat. Erkak kishisan, yoningda pul yursin. Menga qara. Mehnatda aybi yo'q. Nima ish qilsang ham halol qilgan. Lekin hozirgidek mana bunaqa holat yana qaytarilsa o'zingdan ko'rgan. Tushundingmi? Bor kirib yot bo'lmasa. O'tagan yorildi bor-u. Yur, uxlaymiz biz ham. Beknazar, ko'chaga ketyapsizmi? Ha, ko'chaga. O'rtoqlaringiz bilan aloqangiz yaxshimi? Yaxshi. Bordi keldingiz ham bo'lsa kerak. Ha, bor. O'rtoqlaringiz bilan birga yotoqxonada tursangiz bo'lmaydimi? Agar men siz o'rningizda bo'lganimda kursdoshlarim bilan mazza qilib yotoqxonada yashagan bo'lardim. Chunki bu davr qaytib kelmaydi. Talabalik davr bu oltin davrda. Ha, aytgancha, agar akizlarni o'ylayotgan bo'lsangiz, ularni ko'ndirishda men sizga o'zim yordam beraman. Ha, yana o'ylamang, keyin ham haydayotdilar deb. Shunchaki bu davr boshqa qaytib kelmaydi-da. Ha, o'zim ham shu an o'ylab turdim. Ham o'qishimga yaqin bo'lardi yotoqxonada tursam. Lekin akam ruxsat bermaydi-da. Akangizdan xavotir olmang. Xudo xolasa birgalashib ko'ndiramiz ularni ham. Rahmat yenge. Xo'p. Adasi, men ukangizlar bilan gaplashdim. Nimani? Ular yotoqxonaga chiqib ketmoqchilar. Aniqmi? Ha? Ular shunaqa dedilar. Keyin akam o'zingiz ko'ndirib bering. O'rtoqlarim bilan birga turmoqchiman dedilar. Ukamdan bunaqa gap chiqishi mumkin emas. Mumkin emas. Birinchidan, ukam ota-onamni qanaqa qilib qiynalib, ukamni o'qishga kirgizishganini yaxshi biladi. Shu kvartira yotoqxonaga beriladigan pulni, ukamni kunlik ishlatadigan xarajatiga ketadigan pullarni ota-onam qiynalib to'lashini ukam ham xohlamaydi. Ukamdan bunaqa gap chiqishi mumkin emas. Shu bolani senga nima zarari tegyapti? Namuncha ko'ra olmaysan? Ha? Yo, mayli. Erta-yu kech seni mehnatingni erinmasdan qiladi. Uydagi mayda-chuda ishlarni aytsang, xo'p bo'ladi, keyin deb qiladi. Musorni to'kib kel desang, borib to'kib keladi. Bozorga chiqib ro'zonlik qilib keling desa, qilib keladi. Lom-lum demasdan erinmay hamma aytganingni qiladi. Biror marta senga gap qaytargani yo'q. Nimaga yomon ko'rasan bunchalik? Nima zarari tegyapti shu bolani senga? Yo, mayli tushunaman, agar dum bo'lsa ham mayli deganda, hovli 10 ta xona bor, 10 ta xona. Nimaga sig'mayapsanmi shu 10 xonaligiga?
ikkita xonasini berganman. O'qishini qilsin, darsini qilsin, yotsin, uyg'onsin, tursin deb turib. Lekin shuni ham ko'p ko'ryapsan, nima seni uyingga kelib olib egalik qilyaptimi? Nimaga ko'p ko'ryapsan shunchalik? Ha, men birinchi aytdim ularga. Katta bola nima qiladi chiqib yashasa? Men erkin yashamayman, axir o'zim uyimda. Nimaga meni tushunmaysiz? Siz ham ozgina meni tushunsangiz bo'ladi-ku. Mayvara. Birinchidan menga bunaqa muomala qilib gapirmang. O'zingni haydaveraman bu uydan. Ikkinchidan, onasi tushunaman, hozir senga qiyin. Men erkan o'zingni uyingda yura olmayapsan, yasha olmayapsan. Xijolat bossan ukamni oldida. Lekin ozgina sabr qilgan. O'tib ketadi bu kunlar. Shu bola ham o'qishini bitiradi bir kun. Kun kelib sen bilan menga yaxshiligi tegadi. Tegmagan taqdirda ham sen bilan meni qilayotgan bu ishimizga Alloh taoloning o'zi ajr beradi, savobini beradi. Shu bolani biror marta yomonligi tegani yo'q. Ozgina sabr qil. Bu kun mayli o'zim ukam, ertaga sen ham keyin 5-6 yildan keyin maktabni bitiradi. Shaharda o'qigisi kelib qoladi, qishloqdan keladi. Kvartiraga chiqazib qo'yadigan ahmoq emasman. Seni ham ukangni men o'zim ukamdek ko'rib, shu ukamga bergan 2 xonali xonani shundoq berib qo'yaman, mana to'r uka deb. Oldingda hali singling bor, 1 yildan keyin maktabni bitiradi, o'qishga kiraman deydi. U ham kelsa men kvartiraga qo'yib qo'ymayman. Seni qarindoshlaringni o'zimni qarindoshimdek ko'raman. Lekin nimaga sen meni qarindoshlarimni uyga sig'dirmaysan? Bu uy meni uyim bo'lsa. Sening kelsa mana bemalol turursan o'sha uyda. Men xijolat bo'laman, chiqib ketsin bu uydan demayman. Sen bilan mendan qoladigan narsa faqat yaxshilik onasi, sal fe'lingni keng qilgan. Xudo xolisi bu qotgan ishimiz uchun ajrini Alloh beradi. Qolgani vijdoningga havola onasi. Lekin kamma oldida juda ham noto'g'ri ish qilibsan. Juda noto'g'ri ish qilibsan lekin.